Assalomu alaykum azizlar, akobuklar, opa singillar, hammalaringiz yaxshimon, durustmisiz? Sizlardan biri iltimos, kanalimga podlisa qilingizlar, 2000 ta podlisa qo'yaringizlar, aytgan bo'lsangizlar, kommentariyga ham yo'qdan qo'yaringizlar, akobuklar, opa singillar. Mana bugun bamaza qilib salat tayyorlayman, akobuklar. Mana bismillah rahmonir rahim. 500 gram kolbasa, 3 ta sabzi, 5 ta kartoshka, 5 ta tuxum, salatni nog'at. Bitta mayonez kerak bo'ladi, jigarlarim. Mana bismillahirrohmanirrohim, ishni boshlaymiz. İşte boshlaymiz. Mana kaman shaklida maydalaymiz jigarlarim. İşte. Mana bismillahirrohmanirrohim. Endi sabzini şu şekilde maydalayımız. Bana köpüklerim, bana maydala oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kartoşkaya. Sizlerden iltimos, 2000 ta padelisyanı basu asalarınız. Bana işte maydalayımız. Mana akobuklarim maydalab oldik. Bunga endi bismillahirrahmanirrahim. Mana jigarlarim tuxumni ham maydalab oldik. Bismillahirrahmanirrahim. Tarelkaga solamiz. Mana yashil nuxoti solamiz. Salatni nuxoti solaman. Bismillahirrahmanirrahim. Mana azizlarim, yashil nohatni ham sovib oldik. Endi mayonezga. Bismillahirrahmanirrahim. Endi aralashtiramiz akalarim, ukalarim. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Mana aka-ukalarim aralashtirib bo'ldi. Lekin lagantchaga solamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Sizlardan iltimos akalarim, ukalarim 2000 ta padelisyani bosib yuboringizlar. 2000 ta laytni ham eslaringizdan chiqarmangizlar. Mana azizlarim, hammalaringizga yoqimli ishtaha. Kelingizlar, sizlardan iltimos 2000 ta padelisyani bosib yuboringizlar, laytni ham bosib yuboringizlar, kommentariyani ham bosingizlar jigarlarim. Harakat qilingizlar jigarlar. Mana